Qalaysan, Martin? Sen Shohsanam? Ana, брат, ko'ryapsiz, Shohsanam deyapti. Man sizga Shohsanam demang dedim. Shang'illamagin, Oysanam. Oysanam emas, Shohsanam, брат. Ey, Shohasan. Maqsadga o't. Menga qarasan, qaysi sinfda o'qigansan? G'adani. Bada o'qiganman. Короче, sinfdoshlaring san ustingdan жалоба qilishgan. Oshlarga, choyxonalarga bormasmishsan. Bormayman. Shu gapingga to'rin sinfdagi kundaliging bilan uraymi, uka? Ha, qara, bani bolalar o'ta дружный bo'ladi. To'rin sinfdan choyxona qilishni boshlashadi. Bani bolalar apellyatsiya bo'lib turgan joydan choyxonaga chaqirsa boru, yetilgan joyini скотч lab boshga chiqib ketadigan bolalar bo'ladi. Tushundingmi? Man seni ko'cha ko'rgan толковый bola desam, uydan chiqmaydigan uygo'y bola ekansan. U. Qo'pollashma. Домовой degin. Assalomu alaykum, hurmatli baylar. Mana sinfdoshinglarni aqlini kirgizib qo'ydim. Bugundan boshlab choyxonalarga boraman. Bugun mani hisobimdan choyxona. Baylar, sal o'zlaringdan harakat qilinglar, hammasini bitta o'zim eplolmayman. Брат, mani ham sinfdoshlarimni yig'ib bering. Qaysinga o'qigansan? A sinfda. Ayamayni chaqir bo'lmasa. Жди себя, подарок, танцуй, часто.